2021 yil 12 fevralda o'zbekiston respublikasi prezidenti raisligida o'tgan ichki ishlar vazirligi hay'atining kengaytirilgan yig'ilishida mas'ullarga sodir etilgan jinoyat sabablari joyiga chiqqan holda o'rganish va ilmiy diagnoz asosida bartaraf etish bo'yicha fuqarobay ishlash metodikasini amaliyotga to'liq joriy etish vazifasi qo'yilgan edi ikki kun davomida viloyatimizda bo'lgan o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi akademiyasi ishchi guruhi a'zolari yuqoridagi vazifalar ijrosiga kirishib xodimlarda amaliy ko'nikma shakllantirishdi o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vaziri huzurida 2021 yilning 4 dekabr kuni surxondaryo viloyatida jinoyatchilikni mahallabay jilovlash va aholining muammolarini hal etish borasida ichki ishlar organlarining xizmat faoliyatidagi muammolar hamda kelgusi davr uchun dolzarb vazifalarga bag'ishlangan sayyor yig'ilish bayoni talablarining ijrosini ta'minlash maqsadida joriy yilning 14 15 dekabr kunlari ichki ishlar vazirligi akademiyasi boshlig'i va mutasaddilar surxondaryo viloyati termiz shahriga tashrif buyurdi ular dastlab termiz shahrida joylashgan majnuntol mahallasi bo'lib mahalla raisi profilaktika inspektori mahalla raisining o'rinbosarlari ko'cha boshlari hamda mahalla faollari ishtirokida yig'ilish o'tkazishdi yig'ilishda ichki ishlar vazirligi akademiyasi boshlig'i joriy yilning 20-25 mart kunlari ichki ishlar vazirligi akademiyasining tajribali professor o'qituvchilaridan shakllantirilgan ishchi guruh termiz shahridagi majnuntol mahallasi ish olib borib ishchi guruh tomonidan mahallaning murakkab kriminagen vaziyati jinoyat sodir etilishiga imkon bergan sabab va sharoitlar chuqur o'rganilib ichki ishlar vazirligi akademiyasi tomonidan krimnagen vaziyati og'ir bo'lgan ushbu mahallada fuqarobay ishlash bo'yicha hudud metodikasi yaratilganligini aytib o'tdi fuqarobay ishlash bo'yicha hudud metodikasining amaliy ish faoliyatida qo'llanilishi o'z samarasini berdi natijada mazkur mahallada ikki ming yigirma birinchi yilning o'n um bir oyida sakkizta jinoyat sodir etilgan bo'lib bu bo o'tgan ikki ming yigirmanchi yilning mos davriga nisbatan o'n beshtaga kamayganligini ko'rsatmoqda yig'ilish davomida mahallada jinoyat sodir etilishini oldini olish jinoyatlarning kelib chiqish sabab va unga imkon bergan shart sharoitlar muhokama qilinib majnuntol mahallasini kelgusi yilda sariq toifali hududdan yashil toifali hududga o'tkazish bo'yicha aniq chora tadbirlar belgilab olindi shundan so'ng ichki ishlar vazirligi akademiyasi boshlig'i jinoyatchilik ko'p sodir etiladigan termiz dehqon bozori hududida qurilgan huquq tartibot maskanining ish faoliyatini ko'zdan kechirib bozor hududida shanba va yakshanba kunlari patrul post xizmati xodimlarini qo'yish bo'yicha surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'iga o'z takliflarini kiritdi mas'ullar shuningdek termiz shahar tuproq qo'rg'on mahallasida joylashgan huquq tartibot maskaniga tashrif buyurib maskaning ish faoliyatini o'rganishdi xodimlarga jinoyatchilikning kelib chiqish sabab va sharoitlarini tushuntirib oldini olish bo'yicha huquqiy maslahatlar berishdi 26 umumiy o'rta ta'lim maktabiga tashrif buyurgan mutasaddilar maktabning ish faoliyati bilan tanishib axborot resurs markazi o'quv sinf xonalari va sport zalini ko'zdan kechirishdi shundan so'ng ichki ishlar vazirligi akademiyasi boshlig'i surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i hamkorligida viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosarlari sohaviy xizmatlar rahbarlari tuman shahar ichki ishlar organlari boshliqlari ularning o'rinbosarlari sohaviy bo'linmalar boshliqlari tayanch punktlari profilaktika katta inspektorlari hamda mahalla fuqarolar yig'inlari raislari ishtirokida onlayn tarzda video selektor yig'ilishi o'tkazildi yig'ilishda krimnoagen vaziyat murakkab mahallalarda jinoyatchilik ilovlash huquqbuzarliklar profilaktikasini manzilli olib borish bu borada mavjud muammolar va ularning yechimi yuzasidan zarur tavsiyalar berildi shundan so'ng termiz shahar majnuntol mahallasi misolida tayyorlangan huquqbuzarliklarning oldini olish va jinoyatchilikka qarshi kurashishning mahallabay ishlash metodikasining mazmun mohiyatini atroflicha tushuntirish va faoliyatga keng joriy etish bo'yicha zamonaviy pedagogik texnologiyalar hamda ko'rgazmali interfaol metodikalar yordamida mashg'ulot o'tkazildi yig'ilish yakunida krimin vaziyati murakkab mahallalarda jinoyatchilikning sabab va shart sharoitlarini o'rgangan holda ilmiy diagnoz qo'yish orqali oldini olish bo'yicha ishlab chiqilgan hudud metodikasini joylarda samarali tashkil etish profilaktika inspektorlarining mahalla faollari hamda sektorlar bilan hamkorligini kuchaytirish shuningdek shaxsiy tarkibning xizmat intizomi va qonuniylikka qat'iy rioya etishi kasbiy bilimlarini muntazam oshirish borasida tegishli vazifalar belgilab olindi